Assalomu alaykum, mani qadrli tengdoshlar. Mana man уже 4-qavatga keldim. City Mall'da. Mana archa. Xullas kalom, City Mall'da hozir yangi yilga tayyorlanish boshlandi. Yoqda ham yangi archa qilishayotgan ekan. Shuning uchun biz birinchi sizlarga bu archani ko'rsatamiz. Keyingi kelganimizda keyingi archani ham albatta ko'rsatamiz. Bu yulduzni qaranglar, shunaqa katta archa, katta yulduz. Odamlar ham почти to'la, endi yangi yil to'la ham mayli. Juda ko'p bo'lsa kerak. Yerni ko'rsanglar, ozgina qo'rqinchli bo'ladi. Mana mana chetlariga ham ahamiyat bersanglar, boshqa chetlari ham shikarli, chiroyli. И biz hozir yana pastga tushamiz. Pastga tushganimizni ham, pastga tushayotganimizni sizlarga videoga olib olaman. И yana pastki qavatdan sizlarga mashinkalarni hamma narsani ko'rsatib beraman.